azizlarim sizning ishonchingiz ya'ni sizning e'tiqodingiz sizning dasturingiz bo'ladi sizning fikrlaringiz sizning dasturlaringiz natijasi bo'ladi o'zlaringizni fikrlaringizni kuzatganmisizlar o'zlaringizni fikrlaringizni nima haqida fikrlashlaringizni bilasizlarmi qanday fikrlar sizda bor e'tibor berganmisiz o'z fikrlaringizni kuzatganmisiz hozir biz sizlar bilan buni aniq tushunib olamiz ha kuzatganman aha kuzatgan bo'lsalaringiz unda men hozir sizlarga bir nechta dasturlarni ko'rsataman pul qo'lni kiri degan so'zlarni siz ifoda etasizmi bu narsa ya'ni bunday fikrlarni fikrlaysizmi boyni bolasi boy bo'ladi degan fikrlarchi pul baxt keltirmaydi degan so'zlarni ishlatasizlarmi boylarni bolalari buzilib ketishadi degan so'zlarnichi kim mana shunday so'zlar kimga tanish kimga tanish bo'lsa iltimos ha menga tanish deb yozib yuboringlar mm -hmm. kuzatganman mm -hmm. xuddi shunday albatta har xil pulga bo'lgan fikrlar to'ppa to'g'ri молодцы kelinglar endi sizlarga buni tushuntirib beraman azizlarim bu fikrlar sizni ongingizda bir kunda paydo bo'lib qolmaydi bunday fikrlar sizning hayotingizda ko'p marotaba aytilgan so'zlar va qaytarilgan gap so'zlarni natijasi hisoblanadi masalan yoshligingizda yoki do'st birodarlaringizdan yoki atrof muhitdagi insonlardan yoki ota onangizdan va oila a'zolaringizdan bu so'zlarni eshitgan bo'lishingiz mumkin va ayni o'shanda yoshligingizda bu so'zlarga ishongan bo'lishingiz mumkin va bu so'zlar sizni ongingizga dastur bo'lib o'tirib qolgan bo'lishi mumkin va bu dasturlar borib borib sizning fikrlaringizga aylanadi ya'ni insonda qanday dasturlari bo'lsa ong ostida o'sha dasturlar insonni fikrlarida va aytgan gaplarida so'zlarida ifoda etiladi agarda sizda bunday fikrlar bo'lsa bunday gaplarni bunday so'zlarni ifoda etsangiz ya'ni gapirsangiz demak bilingki sizda bu dasturlar bor ya'ni bu dasturlar hisoblanadi